keyingi ikki kun ichida o'zbekistonda whatsapp tarmog'ida nosozliklar yuzaga kelgani haqidagi shikoyatlar soni to'xtamayapti manbalarning aytishicha whatsappga rasm va video yuklash imkoni yo'qolgan hozirda bu tarmoqda eng ko'p muhokama qilinayotgan mavzuga aylangan whatsappda rasm ham video ham tortib bo'lmayapti barcha gruppalarda faqat shu haqida gap so'z bo'lyapti lekin hech kim sababini bilmayapti ikki kundan beri ahvol shu bilayn ham yucel ham bir xilda ikkalasida ham ahvol shu deb yozdi manbamiz boshqa bir manbaga ko'ra whatsappdagi surat va videolarni faqat vpn proksisi orqali yuklab olish mumkin -um bo'lyapti whatsappdan kelayotgan narsalarni umuman -ka skachat qilib bo'lmayapti faqat vpn orqali olish mumkin vpn degan proksi borku telefonda o'shani yoqmasa umuman skachat qilib bo'lmayapti faqat yoqib skachat qilyapman dedi manbamiz tinglovchilarimizdan kelgan xabarlarga ko'ra so'nggi paytlarda ozodlik saytiga o'zbekiston ichkarisida qo'yilgan cheklovlar kuchaygan avval ozodlik saytiga opera mini orqali mobil internetdan kirish mumkin edi hozir butunlay yopilgan umuman kirishning imkoni yo'q deydi ozodlik muxlislaridan biri ismini ochiqlashni istamagan toshkentlik yigitning aytishicha nafaqat mobil telefon balki uy kompyuter orqali ham internetga ulanganlar muammoga duch kelyapti uztelekomdan odil internet olaman yana bilaindan ikkalasida ham ahvol shu uselda ham xuddi shunaqa narsa bo'lyapti o'zidan to'g'ridan to'g'ri skachat qilib bo'lmayapti uydagi kompyuterimga alohida kelgan выдеlenнay liniya orqali internetga ulanganman cherez wi fi bu yerda ham xuddi shu narsa bo'lyapti bilayn uselda ham xuddi shu ahvol oddiy internetda ham dedi suhbatdoshimiz toshkentlik yigit keyingi ikki kun davomida ijtimoiy tarmoqlar o'zbekistonda cheklanishi mumkinligi haqidagi whatsapp kabi tarmoqlar orqali tarqalgan e'lon internet foydalanuvchilari orasida sarosimaga sabab bo'lyapti o'zbekiston respublikasi ichki ishlar bo'limi va o'zbekiston respublikasi milliy xavfsizlik xizmati o'zbekiston respublikasida internet tarmoqlarida cheklov e'lon qilmoqda unga ko'ra o'zbekiston hududida facebook twitter whatsapp va odnoklassniki saytlarini o'zbekiston hududida qo'llash qat'iyan man etilishi haqida dunyo elektron xizmatiga ariza topshirdi unga ko'ra ikki ming o'n to'rtinchi yil boshida qo'llash haqida ma'lum qildi deyiladi ijtimoiy işte, tarmoqlar orqali tarqatilgan e'londa hozirda bu e'lon kim tomonidan nima maqsadda tarqatilgani noma'lum huquq tartibot idoralaridan bu borada biror ma'lumot olish imkoni bo'lmadi bilain bilan yucelning toshkentdagi ofislari ham so'nggi kunlarda kuzatilayotgan mobil internet bilan bog'liq vaziyatni izohlashni istashmadi bilinening rossiyadagi ofisida ishlovchi manba o'zbekistonda mobil internet bilan bog'liq vaziyat yomonlashganini tan olib buning ustida ishlanayotganini aytdi lekin qo'shimcha tafsilotlar uchun faqat yozma murojaatdan keyin javob berilishini ta'kidladi yuselning shvetsiyadagi idorasi telesonera shirkatidan esa vaziyat bo'yicha hozircha biror ma'lumot olish imkoni bo'lmadi o'tgan oyda telesonera shirkati tomonidan ozodlikka yo'llangan rasmiy maktubda o'zbekistondagi shobasi yusel mobil kompaniyasi uchun qo'shimcha shastatalar sotib olish rejasi yo'qligi ta'kidlangan o'tgan yilning iyulida faoliyati to'xtatilgunga qadar o'zbekistonda yetakchi uyali aloqa operatori sanalgan mts uzu robitaning o'n millionga yaqin mijozi bo'lgan ushbu mijozlar keyinchalik boshqa kompaniyalar asosan biline va yucelga o'tib ketdi bu mobil operatorlar esa shuncha mijozga xizmat ko'rsatishga tayyor emasligi ortidan aloqa sifatining pasayishi kuzatildi kompaniyalar keyingi bir yil davomida sifat yaxshilanishi borasida bir necha bor va'da berishdi biroq ushbu va'dalar hanuz ijobat bo'lganicha yo'q